telefonu da uçurdu. Telefonu da uçurdu. Ne var? Bir gongla mı? Bir gongla mı? Ya kalmayla, muhammasız yok. Jinoyat jazosiz qolmaydi deyishadi. Viloyat bojxona boshqarmasi, kontrabandaga qarshi kurashish bo'limi va viloyat davlat xavfsizlik xizmati hamda Bulung'ur tumani yo'l patrul xizmati xodimlari bilan hamkorlikda tamaki mahsulotlarining qonunga xilof aylanmasiga chek qo'yildi. Bulung'ur tumani Yuqori nuqta yo'l patrul xizmati maskanda o'tkazilgan tezkor tadbir davomida oldindan kuzatuvda bo'lgan Farg'ona Buxoro yo'nalishida harakatlanib kelayotgan shaxs boshqaruvda bo'lgan Isuzu rusumli avtotransfer vositasi to'xtatilib, belgilangan tartibda va xolislar ishtirokida avtomashina yukxonasi ko'zdan kechirildi. Plombalangan shartnoma asosida olib kelinayotgan mato to'plari orasida chet elda ishlab chiqarilgan tegishli hujjatlarsiz tamaki mahsulotlari borligi aniqlandi. Natijada mazkur avtotransport vositasining yukxonasida xorijda ishlab chiqarilgan hech qanday hujjatlari bo'lmagan, aksiz markasi bilan markalanmagan Umumiy qiymati 45 million so'mlik jami 2500 qutta tamaki mahsulotlari borligi aniqlandi. Hozirda mazkur holat yuzasidan bojxona organlari tomonidan tergovga qadar surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Belgilangan me'yorlar uni buzish uchun emas, aksincha ro'y qilish uchun joriy qilingan. Hozirda bu tamaki mahsulotlarini qanday qilib respublikamizga kirib kelganligi bo'yicha tergov surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Bu kun Chingiz Norqulov, Rustam Ibragimov, Samarqand.